Varnet Sıxona Akademiyası. Assalamu alaykum aziz dostlar. Biz Buxoro viloyatida Gazlin yo'lda joylashgan yangi ochilgan endi ekopark va shunaqa joyga keldik. Bu turli xil o'simliklar, o'simliklar, gullar, banan, shunaqa sitrus mevalar bor ekan. Birgalikda hammasini sizlarga ko'rsatamiz. Videoni oxirigacha tomosha qiling. Qiziqarli bo'ladi degan umiddamiz. Bu joy juda yangi, endi ko'pchilik bilmasa kerak. Videoni oxirigacha kuzating. Videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Qani videoni boshladik. Xo'p, mana sizlar ichki ko'rinishlari. Xo'p, bu Turkiya bilan hamkorlikda qilingan ekan, adashmasam. Turkiya bilan O'zbekiston, mana Turkiya O'zbekiston bayroqlari qo'yilgan. Ha? Mana bu tomonda zallar bor ekan. Xo'p, mana sizlar Buxoro Varnet ni zali ichki ko'rinishlari. Oh. Sahnalari bemalol kirib mana. Qo'l yuvib chiqdingizmi? Qo'l yuvib chiqdingizmi? Xo'p, 6 yoshgachami shunday bepul, undan keyin 10,000 so'm odam boshiga ekan. Xo'sh, bu joydan mana bunaqa ko'chatlarni sotib ham olib ketsangiz bo'lar ekan, joyda tushuntirishib, qanday sharoitda ekiladi, qanday sharoitda parvarish qilinadi, barchasi haqida o'zlarining mutaxassislari ma'lumot berar ekan. Xo'p. Banan daraxtlar, bu tomonda limonlar. Ko'rib turganingizdek katta katta qilib juda ham chiroyli. Mana bu joyda ko'rib turganingizdek shunaqa manzara. Mana bunaqa mevali daraxtlar. Endi buni otini man bilmayman. Nima edi buni oti? Papaya. Papaya o'simligi ekan. Mana sizlar hammaga kelishni tavsiya etaman, juda ham chiroyli joy ekan. Xo'sh. Dandir. Mana bu tomonda nonlar, mana bu tomonda cherri pomidorlar. Adashmasam, buni ko'rib turganingizdek, ichimlik suvlari. Qaysi pomidorsizdan yo'q qilib berdi sarig'idan? Na, Remulcan, nima qilasan? Remulcan. Mana qushchalar. Mana sizlar. Xullas, ta'riflashga til ojiz. Juda ham chiroyli ekan. Havosi toza. Bedanalar qo'yilgan. Mana tepadan pantanchalar. Sariq dekorativ baliqlar tashalgan ekan. Mana ko'rib turganingizdek. Mana bu tomonda kattalari bor ekan. Mana mana. Ko'rib turganingizdek.
Bunaqa xrizantema gullari yo'q ekanda bu joyda. Xrizantema bor-ku, buna mayda-mayda gulcha. Nima ko'p ekanda, bera banan. Banan, mana bunaqa. Mana banan. Banan, banan degancha mana banan solishlari, agar kim ko'rmagan bo'lsa, mana shunaqa bo'lib sol ekan banan. Yaqinroqdan ko'ramiz. Bananlar. Banan. Xo'p, bu Afrika emas, bu Buxoro tumanida joylashgan Gafin yo'lda, u uncha adresini aniq men o'zim bilmayman. Xo'p. Tegirman. Xo'p, nima, Google kartadan kirib, qidirib topsangizlar bo'ladi. Manzillarni bu videoni boshida nomini aytib ketganimda. Balık tutu vereyim. Koymaydı balık tutuşken.